Bugunuz təqdim etdi. Min illik çınarlar buldu ki utanır. Naqa qılıb taqalıb ketib qaldı özümüzdən bir yerimiz yox. Qaş qabağınga yetuldu ki tutsun. Nəyə yığlamaysan ona Türkistan. Paxta mavzu sop çıxılğan. Sizə bir vazirlikdan telefon qılışadımı, nəsə qılışadımı deyib mənə duq bolsa ham gördü. Ayonida paxta, tomida paxta. Navoriyda paxta, shomingda paxta. Kuylatganda nega ko'zlaringiz yumib kuylaysiz? Naqa mashhurlik kasali deb o'ylaganlar ham bo'ldi, to'g'risi. Yig'la ona Turkiston. O'z vaqtida mashhur bo'lgan va oradan 40 yil o'tib, hozir ham aktualligini yo'qotmay YouTube'da trendda bo'lgan qo'shiqlardan biridir. Uni asl ijrochisi Dadaxon Hasanov. O'z davrida bu qo'shiqni Dadaxon Hasanov trendga chiqargan va bugungi kunda uni yangicha talqini Farruxbek Nabiyevga tegishli. U ham ushbu qo'shiqni ijro etgan holda yana trend darajasiga olib chiqdi. Xo'sh, nega bu qo'shiq haligacha o'z aktualligini yo'qotmagan? Uning so'zlarida bugungi kunning ochiq haqiqatlari yotgani uchun ham balki hali ham o'z ma'nosini yo'qotmayotgandir. Bugungi suhbatdoshimiz shu qo'shiqni yangicha ijro etgan Farruxbek Nabiyevdir. Assalomu alaykum. Bugungi studiyamiz mehmoni oxirgi paytda ona Turkiston mojnama qo'shiqlari bilan trendga chiqayotgan xonandamiz Farruxbek Nabiyev. Assalomu alaykum Farruxbek. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz studiyamizga. Sizlarga ham kattakon rahmat taklif qilganlaringizga. Joni sog' bo'lsin. Farruh akani bu birinchi bizga berayotgan ilk intervyulari. Bugungi intervyu eksklyuziv. Ilk beradigan savolim, o'zingiz haqingizda to'liq ma'lumot bering, chunki ko'pchilik o'zingiz haqingizda ma'lumotga ega emasdi. 1993-yili Farg'ona viloyatida Oltiariq tumanida o'qituvchilar oilasida tug'ilganman. Shu yoshligimizdan ustoz san'atkorlarni qo'shig'ini eshitib katta bo'lganmiz. Shu dadam, amakim, oilamiz, hammalar san'atga juda shinamanda bo'lishgan. Shu uyda ish qilsak ham ashula qo'yib ish qilardi, ashula eshitib ustozlar bilan ashulalar, shu yoshligimizdan san'atga muhabbat shunaqa bo'lib uyg'ongan. Necha yoshingizdan boshlab o'sha qo'shiqlar ayta boshlagansiz? Birinchi marta hali o'zim nimada ko'rib turdim shaxsiy arxivimda 6-sinfligimda shu rubob cholib bir maktabdagi bir tadbirimizda qo'shiq aytgandim, onajonim degan qo'shiqdi. O'sha paytlardan boshlangan, o'sha 4-sinf, 5-sinfligimizda musiqa maktabiga borib rubob cholishni o'rganganmiz. O'sha paytlardan sekin-sekin mashq qilib o'rgandim. Dadaxon Hasanovni va shuningdek Muhammadkarim Soyipov va Xurshidbek Rasulovning shogirdlar ekansiz. Bir paytni o'zida uchta ustozga shogird bo'lish qiyinchilik qilmaganmi? Albatta, endi har bir gulni o'ziga yarasha atri bor deydi-ku. O'shanda biz shunaqa muxlis bo'lganmiz ularga, oilaviy hammamiz muxlis bo'lganmiz. Ustozimiz Dadaxon Hasanov deb qarindoshlik tomonimiz ham bor. Ustoz Hasanovlardan bo'lsa, biz Husanovlardan. Keyin Muhammadkarim Soyipov ustozimiz 2005-yil bizning xonadonimizga mehmonga kelishganda shu dadamlar bilan, amakimlar bilan juda qalin o'rtoq bo'lib qolishgan. Shunda hali bordi keldi bo'lib, keyin san'at muhiti yana ham oilamizda rivojlanib nima bo'lib ketgan. Keyin shundan beri ustozni qo'shiqlarini eshitib, shu yoshligimizdan qattiq muxlis bo'lib, shinavandalik qilib yurganmiz. Keyin ustozimiz Xurshid Rasulovni to'ylarda tomosha qilib ashulalarini eshitib maza qilib yurardik. Keyin 2013-yili O'zbekiston davlat san'at va madaniyat institutiga kirganman o'qishga kirsam. Endi Xudoyimni mehribonligi ekanda ustoz bilan Xurshid Rasulovdan ko'rishmagandik shu paytgacha. Keyin o'g'illari Sardorbek Rasulov bilan birga kursdosh bo'lib qolganmiz. Kursdosh bo'lib birga keyin ustoz bilan ko'rishishni nasib qilgan. Shu bahona keyin yetaklarim o'sha ustozdan ham ko'p narsalar o'rganib, hozirgacha maslahatlarini olamiz hozirgacha. Kimlarni mana shu ustozlardan qaysi ustozingizni qo'shiqlarini ko'proq aytib chiqasiz? Ko'proq
Dadam Hasanov ustozimiz qo'shiqlarini ko'proq aytamiz. Bunga o'zlari ruxsat berganlar. Ha, ustozlarimiz barchalari ruxsat berishgan qo'shiqlariga. Chunki mana uzr gapingiz bo'ldim. Trendga chiqayotgan qo'shiqlaringiz Ona Turkiston, Mojdam qo'shiqlari o'zi Dadaxon Hasanovga tegishli mualliflik qo'shiqlari. Siz bularni barini so'rab ijro etyapsiz. Albatta. Mana endi ustozdan shogird o'tmasa hisobmas deyishadi. Sizni qo'shiqlaringiz bilan siz bilan ustoz bir xil aytganlar Ona Turkiston qo'shig'ini. Sizni qo'shiqlaringiz trendga chiqib ketdi. Endi ustozlarimiz o'tkizdik deyanman. Ustoz baribir boshqa dunyo ustozlarimizning naqalari. Endi bilmayman endi to'g'risi mana o'zim ham kutmagandim shu to'ylarda ijro qilib, endi internetlarga muxlislar qo'yishadi, o'zimiz qo'yamiz. Shunaqa qilib tarqalib ketib qoldi o'zimiz ham bilganimiz yo'q uni. Siz asosan Farg'onada ijod qilasiz? Farg'onada ko'proq unaqa ustozlarda ko'rgan, keyin ijodiy naqalar ishlar bilan kelib turamiz ko'proq Toshkentga. To'ylarga chiqishingiz qancha? Sir bo'lmasa chunki shuni ham so'rashgan ekanda. To'ylarga chaqirsa qanchaga chiqar ekan Farruxbek deb. Endi to'g'risi biz ustozimizning gaplari bor, ustoz Xurshid Rasulovning gaplari bor. Bahoni biz qo'ymaymiz. Bahoni xalqimiz o'zi beradi. O'shandek endi biz nima deydi? To'g'risini aytganda, to'y boshini to'y qilayotgan odamni sharoitidan kelib chiqib, tushungan holda, uni ham sharoitini, bizni ham sharoitimizni tushungan holda, nima deydi, shashlikka ham kuymasin, siz ham kuymasin deydi-ku. O'shunaqa kelishilgan holda shunaqa boramiz, har xil. Necha yildan beri ijod qilasiz? Endi ijod qilish, kelsak shu Baba oson emas deb yaqacha chiqib kelish. Unga nechadir yillar ketadi. Ha, endi yillar ketadi. Endi o'zi o'sha 4-sinf sinfligimda musiqa maktabiga borganman. Keyin o'sha to'ylarga chiqib, internetlarga qo'yishni boshlaganmiz 2017-yildan o'qishni bitirib. Keyin o'sha Farg'onaga qaytib, o'zimiz tomonga qaytib oltarildi. To'ylarga chiqib, shu xalq xizmatida keyin zapslar qilganmiz, televideniyaga, Navoga berganmiz. Shunaqa qilib harakat qilib, endi sekin-sekin mana bo'lyapti, Xudoga shukr. Mojnamni qo'shig'ingizga o'sha klip ishlagan ekansiz-da, lekin buni o'sha YouTube'larda ko'rdik, televideniyada ko'rmadik. Endi Mojnamni qo'shig'iga kelsak, bu qo'shiqni o'sha ustozimiz Dadam Hasanov bir 70-chi yillarda aytishgan, adashmasam. Juda eski qo'shiq, endi hazil, hazilomuz qo'shiq. Buni shaxsiy arxivimdan, ustozining qalaridan topib olib eshitib, nima qilib yuradi, qiziq zo'rashuv ekan deb keyin aytib yurdik buni. Naqa qilib davralarda, to'ylarda o'zimiz o'tirganda aytib-aytib nima qilib yuradi, keyin internetga qo'yuvdik. Internetdan ko'rib qiziqib qoldi, bizni o'sha uxlamaysizmi dasturga chaqirishdi Otabek aka Mirzaxolov. Itga chaqirishuvdi. Bordik, itdan aytdik. Aytganimizdan keyin internetga yana qo'ydik uni. Internetga qo'ysak, bir kun, ikki kun o'tdi oradan. Keyin ertalab bitta tursam Telegramdan hamma menga tashlayapti сообщение. Esimiz rosa ko'payib ketdi. Bitta kirib qarasam, o'sha Telegram yulduzlari katta kanallarda rosa tarqalib ketibdi. O'sha Mojnami deb aytgan joyimizni qo'yishdi-da, davomiga Ustoz Hojiboy Tojiboyev talaga bu qo'shiqingda aytilishi o'zbekcha ekan, eshitilish ruscha ekan degan gaplarni pirkol qilib tarqatib yuborishdi. Endi bu ham bilmadim, balki mashhurlikka sekin naqa bo'ldimi? Bilmayman, keyin tarqalib ketib qolib shunaqa bo'lib, keyin takliflar bo'lib qoldi shu qo'shiqda yana so'zlarni o'zgartiring. Sal zamonaviy so'zlar qo'ysangiz, bu yoshlarga qiziqroq bo'ladi. Shunaqa deyishgan edi, keyin bir shoir nimamiz bor, dukamiz Masihulloh. Masihulloh bilan maslahatlashdik-da, keyin so'zini o'zgartirdik. O'zgartirib aytib, keyin yana davralarda aytsa, yana tarqalib ketib, ommalashib ketib qoldi. Keyin bunga keyin muxlislar yozishib, ko'p nimalar klip oling, klip oladigan qo'shiq bo'lib turasa, klip olmasangiz bo'lmaydi deb juda ko'p takliflar, boshqalar nima bo'lib ketdi, keyin biz ham to'y bilan bo'lib qoldik, mablag' to'planganicha naqa bo'lib, keyin to'planib, keyin mana shu noyabr oyida klip oldik bu qo'shiqqa. Qo'shiqqa klip oldik, oralarida bir har odamlar har xil ekanda. Nima uchun naqa deyapsiz? Sizlar qanaqa? Aytavering rostini. Bu qo'shiq bittasi telefon qildi menga. Telefon qilib shunaqa Mojnami degan qo'shiq aytibsiz. Biz bu qo'shiqni karantin paytida biz yozgan edik. Nima qilib Farg'onali bir aranjirovchi yigitga bergan edik buni.
endi sizga buni sotib yubordim ekan deb haligi odam menga telefon qilyapti shunaqa deb. Endi nima deydi? Shunaqa jahlim chiqdi endi unga haligi rostdan ham internetdan olganimda, agar birortasidan olganimda bu narsani menga alam qilmasdi dedi. Buni men o'zim haligi shoir do'stimiz bilan maslahatlashib, buni mana shunaqa qilaylik, bunaqa qilaylik, bunaqa qilsak qanaqa bo'ladi deb rosa to'g'ri so'rasa bosh qotirganmizda bunga. Keyin haligi odam telefon qilib olib menga 3-4 marta talab aytyapti. Ha bu qo'shiq dedim, aka bu qo'shiq ustozimiz Dadam Hasanovga so'zini o'zim o'zgartirganman. Buni avtoriski hamma tomonlarini bizda o'zimizda buni avtoriski tomonlari hamma narsasi desam ham yo'q deydi siz nima qilgansiz, o'g'irlagansiz deb. Haligi odam rosa asabimga buzdi. Sizga bir vazirlikdan telefon qilishadimi, narsa qilishadimi deb menga do'q bo'lsa ham qilib ko'rdi bu qo'shiqni naqa qilib. Keyinchalik keyin qo'lingdan kelganini qil dedi. Keyin ishim bo'lmadi. Keyin nima qilsang qilaver deb ishim bo'lmadi. Keyin yaxshi tinchib naqa bo'lib ketdi endi baribir. Haqiqat unaqa emasdi bu qo'shiq o'zimizniki, o'zimiz yozdim nima qilgandi. Keyin klip olib internetga joyladingiz. Internetga qo'ydik. Mana Xudoga shukr odamlar yaxshi qabul qilyapti. Kimlardir negatif yozganlar ham bor. Shunaqa ham qo'shiq bo'ladimi? Yo, mayli, mana internetda yaxshi ko'rilyapti, lekin nega televideniyega bermayapsiz? Televideniyega birinchi tomoni, berish tomoni, mablag' tomonidan surishtirishlari bo'yicha so'rab bunaqa qilsam, endi qimmat 3000 dollar oyiga mana shunaqa, mana shunaqa degan summalar aytishuvdi. To'g'risi bizga qimmatlik qildi. Keyin ham hozirgi kunda hamma o'zi biladi, ijtimoiy tarmoqlar, internet bemalol bo'lib qoldi. Ijod qilib qo'ysangiz, o'zingizni muxlislaringiz, o'zingizni auditoriyangiz yig'iladigan vaziyat bo'lib qoldi hozirgi kunda. O'shaning uchun endi u to'g'risi uncha pulimiz yo'q. Uncha pulni to'g'risi ijodga sarflamoqchimiz, ya'ni yangi qo'shiqlar aytib, o'zimiz ijod qilib, undan o'shanga ketadigan pulni aranjirovka qilib, klip olganimiz ma'qulroqmi deb o'ylab, o'shanga televideniyalarga bermadim. Bir de klip alışını o zaman Mojnamo'ya bak klip işlediğinde kaça paket, kaça mablağ gitti? Ha. Bu Ortaca. kuş şu aranjirovkası bilen bulup 3000 etrafında ketip kaldı. Demek ki hanımda bu işe Ha, hayır, özgü yarasa nasıl bakalım. bu Uzizi muhaliflik koşukları izni işte. Umumen şu pek geçen işte koşukları ayırken Muhaliflik koşullarım hazır günde 15'teki yakın. 15'teki yakın. 15'teki yakın. Yine bir savol. Ana Turkistan koşuğuz. Ko'plab promotorlar va ko'plab kommentariyalarga ega qo'shiqlar, kommentariyalarni o'qisam bir kunda 10-15 martalab ham eshitaman deb yozishganda, buni ichida to'la ma'no deyishadi. Shu aytilgan qo'shiqda ko'proq bunda o'sha paxta mavzusi olib chiqilgan. Shu haqida gapirib bering, shu qo'shiq haqida. Bu qo'shiq Ona Turkiston ustozimiz Dadam Hasanov qo'shiqlari. Bu she'rini O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusuf yozgan. 1980 yoki 82 yillarda aytilgan bu qo'shiq. Bu qo'shiq ma'nosi endi mana bu rosa zo'r siyosatshunos shunaqa emas. Men endi mani tushunishim bo'yicha bu o'sha oldin SSR paytida biz SSR paytini ko'rmaganmizmi? Shunaqa paxta siyosati o'ta ham qattiq bo'lgan deyishadi-yu. Shomingda paxta, ayvonda ayvonda paxta, paxta, tomingda paxta, paxta. shomingda paxta, tongingda paxta. Nimadi? Uzr. Oxir oxir bo'lib qoningda paxta deydi. Ayvoningda paxta, tomingda paxta, oxir oxir bo'lib qoningda paxta. Nega yig'lamaysan, Ona Turkiston? Endi o'sha paytlarda paxta siyosati juda ham kuchli bo'lgan. Haligi internetlarda videolar ham bor. Haligi yosh bolali onalar paxtada, dalada umr o'tkazgan. Endi bunga Muhammad Yusuf shoir nima deydi? Achingan xalqimizga achinib yozilgan bu narsalar. Keyin buni o'zi asli nega yig'lamaysan ahli Andijon deb yozilgan o'sha şey. Keyin ustozimiz Dadam Hasan buni o'zgartirishib nega yig'lamaysan Ona Turkiston bu she'r bitta Andijonni dardi emas. Bu butun Turkistonni. Oldin Turkiston bo'lganku. Butun Turkistonni dardi deb nega yig'lamaysan Ona Turkiston ustozimiz o'zgartirishgan. Hozir Ona Turkiston qo'shig'ini jonli eshitamiz. Qo'ldan kelsa. Bismillah. Bismillah. Boshladik. Thank you.
Min yillik çınarlar bulduk utun, soyingda kalmadı suying bir yutun. Qosh qabog'inga to'ldi kutdun, qosh qabog'inga ey to'ldi kutdun. Nega yig'lamaysan ona Turkiston, nega yig'lamaysan ona Turkiston. Rızk ruzin saçıp aylanar felek, sen ise delenden topalmay halek, sen ise delenden topalmay halek. Bolenge birgeni bitti hendelek, bolenge birgeni bitti hendelek. Nega yig'lamaysan ona Turkiston, nega yig'lamaysan ona Turkiston. Ayvoningda paxta, tomingda paxta, navoringda paxta, shomingda paxta. Oqar og'u bo'lib qoningda paxta, nega yig'lamaysan ona Turkiston. Ming yil yig'la jo'rdan chiqmaydi bobur, chiqsa ham bag'ringga sig'maydi bobur. Axir qachongacha ey uxlaydi bobur, axir qachongacha ey uxlaydi bobur. Nega yig'lamaysan ona Turkiston, nega yig'lamaysan ona Turkiston. Qayinzor qaridan otildi bir o'q, yana yuragimni kuydirdi bir cho'q. Yana yuragimni kuydirdi bir cho'q. Cho'lponing bor edi, cho'lponingdi yo'q. Cho'lponing bor edi, cho'lponingdi yo'q. Nega yig'lamaysan ona Turkiston, nega yig'lamaysan ona Turkiston. Ey yasha, ovozim bor ekan-a. Xolam, ishoningni baribir jonli eshitish boshqacha ekan. Ovozingiz haqiqatdan bor ekan. Kuylayotganda nega ko'zlaringizni yumib kuylaysiz? Endi bu ham bir o'zingizni yo'nalishingizmi yoki his qilasizmi o'sha narsani? Endi ko'z yumganda odam o'zi bilan o'zi bo'lib qoladi-da, atrofga chalg'imaslik uchun bor e'tiborni qo'shiqqa berish uchun ham, keyin ham odam o'zi mazza qilayotganda ham ko'z yumilib ketib qoladi. Endi ko'pchilik aytadi, uni ham tanqidan qilishadi, ko'zingizni ochib ayting, ko'zingizni ochib ayting deydi. To'g'risi o'rganish ham bo'lib qolgan bu narsa. Keyin rubobni yoningizga yaqin, quloqingizga yaqin olib kelib ana qilar ekansiz, chalar ekansiz. Chunki men ko'rib chiqdimda YouTube'ga bo'ldi qo'shiqlaringizni. O'sha yumib olib, ko'zingizni yumib chalar ekansiz, shuni ham so'ramoqchi bo'lib turdim. Hozir qo'shiq aytayaptilar, xonamiz titrab ketdi, ovoz ham bor ekan. Demak, his qilasiz qo'shiqni. His qilib, keyin uni ijro etasiz. Endi har bir san'atkorda, endi qo'shiqchida o'zi aytayotgan qo'shiqni his qilish kerak. Baribir so'zini nima deyapti, shoir nima demoqchi bo'lgan, o'zi san'at bu boshqa san'at, bir narsa berish kerakda odamga. Maqsadi bo'ladi-ku hamma narsani. O'shanday har bir aytilayotgan qo'shiqni bir maqsadi, bunaqasi bo'ladi. Endi hozir ko'rayotganlar aytishi mumkin, mo'jinami deb aytdingiz-ku, unda nima maqsad bor deganday qilib bunaqa kommentariyalar yozishlari mumkin. Bunda endi hazil qo'shiq bu, odamlarni kayfiyatini ko'tarish,
Endi qo'shiqlarni ham turib bo'ladi-ku. Kayfiyat Kayfiyat ko'taruvchi. ko'taradigan. Tushunarli. O'zi qo'shiqlaringizni ko'rib chiqdimda yig'lab qo'shiq aytgansiz. O'sha qo'shig'ingizni prosmotri ham juda baland bo'lib ketibdi-da. Yo'q, bu qo'shiq yorilgan tosh yorilgan men otamni ko'rayin degan qo'shiq. Buni bu o'zimizni qo'shig'i, o'zim mashhurlar buni. Mualliflik qo'shig'i. Mualliflik o'zimni qo'shig'im. Buni Dilshoda Ergashova degan shoir opamiz yozib berganlar. Otalari olamdan o'tib qolgan, biz ustozimiz bo'lishgan o'sha qishlog'imizda Ermatjon domlam. Keyin bu qo'shiqni bu she'rni bizga taqdim etishgan, berishgandan keyin bizni bir amakimiz bo'lishar edi. 37 yoshlarda olamdan o'tib qolgan, baxtsiz voqea tufayli keyin shu ham ta'sirlantirgan. Shuni ta'sirlantirgan, keyin bu qo'shiqni shu amakimizga atab aytgandik. Keyin ham Xudoga shukr, otam hayotlar. Keyin o'sha yorilgan tosh yorilgan, men otamni ko'rayin degan qo'shiq deb aytgim kelmagan. Bu qo'shiqni aytgim kelmay ancha bo'lgandi buni. Keyin aytmay yurib, keyin o'sha amakimizni qizini uzatayotganimizda eslab, o'shanda aytgan edim. Haligi to'yda oxirida o'zimizni qarindoshlar qolgan edi. O'shanda eslab bir endi shunday kunda eslanmasa. To'g'ri. Amakimizga atab o'shanda aytgandi, menda shu eslaganimizda yig'ib kelib ketib qolgan. Yig'lab keyin qo'shiq aytib olganmiz shunda iloji. Shunaqa. Tanklar paxta teradi degan qo'shig'i ham bor ekan. Ha, dalalarda tanklar paxta teradi degan qo'shiq. Bu qo'shiqni ham ustozimiz Dadam Hasanov kuylashgan. Buni ham shoiri, O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusuf yozganlar, o'sha 1980-yillarda yozilgan bu qo'shiq. Bu qo'shiqda endi buni ham kimlardir siyosiy deb tushunishi mumkin, boshqa. Bu ham o'sha SSR paytida aytilgan, haligi mana o'sha dalalarda tanklar paxta teradi deganda, bu majoziy ma'noda. Haligi tank hech qachon paxta termaydi-ku. Bu urushga qurollarga ajratilgan pullar, mablag'lar, o'sha aytdiku, paxta siyosati qattiq bo'lgan, insonni qadri unchalik baland bo'lmaganmi, bilmayman. Shunga sarflanadigan pullar odamlarni hayotini yaxshilashga sarflanadi. Hali shunaqa kunlar keladi. Shunaqa kunlarni ko'rganda shoirlar yuragi yorilib o'ladi degan ma'noda yozilgan bu she'rning ma'nosi shunaqa. Yana bilmasam, mana tahlil qilishim bo'yicha. Tushundim. Hozirgacha o'zingizning qo'shiqlaringiz, ijodingiz haqida gaplashdik-da, endi shaxsiy hayot haqida gaplashamiz. Oilada nechta farzandsizlar, ota-onangiz o'qituvchilar, o'qituvchi bo'lganlar. Demak, san'at sohasiga ketishingizga qarshi bo'lganlarmi, bo'lmaganlarmi? Shular haqida javob bering. Oilada 3 farzandimiz, akam borlar, singlim borlar, o'rtancha farzandman. Shu dadam, mam, ayam o'qituvchi bo'lishgan. Shu aytganimdek, san'atga rosa shinamanda bo'lishgan. Demak, o'zlari imkon qilib berishgan san'at sohasiga ketishingizga. Imkon qilib berishgan, yo'q, yoshligimizdan shu nima bo'lasan deyishganda, qaysi sohani egallaysan deb, shunchalik baribir endi boladan qiziqishlar so'raladi-ku. Bizni shunchaki musiqa maktabiga vaqtimiz unumli o'tkazish uchun musiqa maktabiga olib borishgan. Shundan keyin haligi kuchayib ketavergan, haligi san'atga bo'lgan muhabbat kuchayib ketavergan. Singlingiz bilan akangiz ham san'at sohasidami yoki boshqa sohada? Yo'q, akam ham san'at sohasida. Akam ham estradni qo'shiqlarda aytaman, akam ham ko'proq. O'zi naqa sozanda edilar, klavish solishardi. Konservatoriya ham bitirishgan akamdan. Siz oyog'ingizdan tortgan qiyinchiliklar bo'lgan. Endi erkak kishida bu narsa bo'lishi tabiiy. Aytarlik qiyinchilik bo'lmagan, chunki ota-onamiz yaxshi sharoit qilib berishgan bizga. Xudoga shukr, ota-onam juda ham tushungan odamlar. Bizga erkinlikni qo'yib berishadi, haligi fikrimiz bilan qiziqib, haligi nima deydi, bolaga imkoniyat rasa chiroyli yaratib berishadi. Endi har bir odamning o'ziga yarasha qiyinchiligi bo'ladi-yu. Endi bir aytarlik, bir haligi bir intervyularda yig'lab qaqib berishadi, unaqa haligi nima yo'q. Xudoga shukr, endi sekin etap-metap zinamazina harakat qilib chiqib kelyapmiz, xudoga shukr. Ertaga farzandlaringiz ham sizni yo'lingizdan ketsa, ruxsat berasizmi, sharoit qilib berasizmi yoki qarshilik qilasizmi? Endi to'g'risi bu. Bilmadim, endi hayot ko'rsatadi. Tushunarli. Yaqinda yangi klip premyera qilmoqchi bo'lgan qo'shiqlaringiz bormi? Aniq bir klip rejalashtirganimiz yo'q. Endi bu ham to'g'risi mablag'ga taqaladi.
Endi mablag' bo'lsa qo'shiqlarimiz ko'p. Hmm. Xudo xolasa. Endi to'g'risi bizni tirikchiligimiz shu xalqimiz xizmatidan, to'ylardan. Hmm. To'ylardan nima qilamiz? To'ylardan pul topib. Sir bo'lmasa qanchagacha chiqasiz endi? Endi shuni ko'pchilik so'rab yozgani uchun shu savolni beryapman. Hatto screenshot qilib qo'yganman, ko'rsatishman mumkin. Chaqirmoqchimiz, qanaqa bog'lansak bo'ladi, qanchaga chiqar ekanlar deb so'rashganda. Endi ko'pchilikka aytamiz bu narsani, nima deydi? Depon odamni tushungan holda vaziyatiga qarab, misol uchun chim muxlis bo'lsa, bizni haqiqiy chinavanda muxlisimiz bo'lsa, bizni tushunib, eshitib, shunaqa qilib yurishgan bo'lsa, to'g'risaligi rasxotimiz bo'lsa ham boraveramiz to'g'risi. Tushungan holda. To'g'risaligi puli ko'p odamdan ko'p pul olamiz. Puli kamroq odamdan kamroq pul olamiz to'g'risi, hammani vaziyatini tushungan holda. Nega Toshkentga ko'chib kelmayapsiz? To'g'risi aytarli bir kelish, bir rasa ham qat'iy niyatim yo'q-ku, lekin ijod uchun kelish niyatim bor. Ijod qilib qanchadir muddat o'zimga yarasha ustozlarimiz, havas qilgan ustozlarimizga o'xshab biz ham bir maktab yaratish uchun kelish niyatimiz bor, xudo xolasa. Kelib bu yerda yashash, u sharoitda boshqa uchun emas. Shu ijod uchun kelish niyatimiz bor, xudo xolasa, o'shanga harakatdamiz, lekin baribir o'zimiz tug'ilib o'sgan Farg'onaga qaytish, o'sha yerda nima qilish. O'zingiz mana qachondir intervyu beraman deysiz, uchingizda intervyu bersam, o'zim aytadigan gaplarim bor deb saqlab yurgan gaplaringiz bo'ladi. Ki biz hali intervyu beradigan darajaga yetdikmi, yo'qmi deb o'zi o'ylanib nima qilgandik. Endi yangi chiqib kelayotgan, harakat qilayotgan ijodkorimiz endi, xudo xolasa, oldinda hali rejalarimiz katta, inshaalloh. Biz bitta gapni aytmoqchi edim, shu juda ham katta cho'qqini mo'ljallaganmiz, inshaalloh, xudo xolasa, o'shanga chiqishga harakat. Nima maqsadlarni ko'zlagansiz bu yog'iga? Shu ijodda, san'atda xalqimizni yaxshilikka yetaklaydigan, odamni qalbida yaxshilikni uyg'otadigan qo'shiqlarni aytishda. Ezgulik, faqat niyatimiz ezgulik. Maqsadimiz shu. Birinchi o'rinda shu ezgulik. Bitta qo'shiqni eshitib, kimdir bizning qo'shig'imizni eshitib taskin topsa, qaysidir dardiga yo bo'lmasa, kim bilandir urushib qolgan bo'lsa, bunaqa qilmaslik kerak ekan deb qo'shiqdan eshitib, bizni qo'shig'imizdan shunaqa ozuqa olishni xohlayman. Endi shunaqa vaziyat bo'lib qoldi, bunaqa qo'shiqlar ham aytyapmiz. Endi ijodkorda turli xil bo'lishi kerak ijod. Endi xudo xolasa shunaqa qo'shiqlar aytish, xudo xolasa. Xaroxbek aka, uzr, bu savolingizni yoqmasligi ham mumkin. Mana siz ko'tarilib kelyapsiz. Mashhurlik kasaliga chalinish bo'lyaptimi yoki yo'qmi? To'g'risi to'g'risi aslida ham o'zim ham shubhadaman, chunki mana mashhur qo'shiq mo'jnami qo'shiqda aytganimizdan keyin talablar ko'paydi, to'ylar ko'paydi, o'sha nima qilib aytganda yo'qlaydigan odamlar ko'payib ketib qoldi. Oldin misol uchun oldin tanish bo'lganmiz-u, keyin lekin orada vaziyat bo'lib bunaqa bir uzoqlashib ketganmiz, o'shunaqalar telefon qilib boshqa boshqa bezovta qilish, shunaqalar ko'payib ketib qoladi, lekin nima deydi, fizikasi ulgurmaysiz-ku bir xil nimalarga. Ulgurmay qolganimizda shunaqa mashhurlik kasali deb o'ylaganlar ham bo'ldi to'g'risi. Shunaqa deb o'ylagan to'g'risi, hali bu darajada mashhur emasman. U misol uchun o'zimni shunaqa deb bilaman, hali mashhur emasman man. Bunaqa bo'lib ketganligi xizmatda yetta betta bo'lib qolasiz, telefonni ololmay qolasiz. Odammiz-u hammamiz. Sizdan chiqib qoladi qaytarish, alinga telefon qilib. O'shani to'g'ri tushunganlar ham bo'ldi. Endi agar mana shu intervyumizni ko'rib qolsa, bu narsani to'g'ri tushuninglar. Haligi boshqa kibr havodan emas, kibrdan Xudoim saqlasin o'zi avvalo. Demak, siz o'zingiz chegaringizni bilasiz. Shunaqa. Endi bilishga harakat qilaman. Endi ojiz bandamiz, baribir adashib qolishimiz mumkin. O'sha kimdir qaysidir vaziyatda qo'polroq gapirib qo'ygan bo'lishimiz mumkin. Endi aytayapman, ojiz bandamiz, o'shalardan ham to'g'ri tushunishlarini xohlayman. Endi hammada har xil vaziyat bo'ladi. Xudo xolasi, endi bu intervyuingiz 1 yildan keyin bo'lar, siz bilan ungacha zo'r bo'lib ketarsiz. Kelganingizda Farruh aka 1 yil ichida qanchaga o'zgardi deb savol beraman. Shuni unutmang. Xudo xolasa. Albatta kelasiz bir yil ichida chaqirsa, xudo xolasa. Bo'lmasa, yaxshi kayfiyatda xayrlashamiz. Sog' bo'linglar. Sizlarga ham kattakon rahmat. E'tibor uchun. Ijodiy barkamollik tilayman Farruh aka. Mana shunday yaxshi kayfiyatda siz bilan xayrlashamiz. Agar sizga ushbu intervyuimiz yoqqan bo'lsa, like va podpiska bosmang. Sog' bo'linglar.